Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ogohlantiradi. Viloyatimiz hududida ob-havoning keskin o'zgarishi va yo'llarimizning sirpanchiqligini inobatga olgan holda piyodalar hamda avtotransport vositalari haydovchilaridan yo'llarda harakatlanish vaqtida ehtiyotkor va sekin harakatlanishlarni, nosoz avtotransport vositalaridan foydalanmasliklari, yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishlari, zarurat bo'lmaganda transport vositalaridan foydalanmasliklarini iltimos qilib qolamiz. Zero, kichik bir e'tiborsizlik qandaydir yo'l transport hodisalarini keltirib chiqarishi mumkin. Shunday ekan, o'zingiz va o'zgalar hayotini xavf ostida qoldirmang.